Tovuqlarga qaramay asalini pomidorni xonavayron qilib tashlabdi. Tuzga tekkiz yeyish bilasanlar-ki. Dedam kichkon yana kelibdilar. Yana ketdimi? Jonimga tegib ketdi-ku bu. Necha martalab ketkazib yuborsam ham. Sizni so'ritdilar. Yur, adashtirib yuboramiz. Yuring, yuring. Kelaver akasi, bezray. O'chira o'zingni. Kelaverar ekansiz-da, bezri. O'tkazib bor, nima dedim man sizga? Man Dilabga va'da berganman. Любой putim meniki bo'lasan deganman. Dedonga qilin puliga kvartira beraman deganman, mana oldim. To'g'ri, singlim yaxshi ko'rar akasi, lekin bitoviga almashtirib yuboradigan ahmoq emasmiz-ku. O'chira o'zingni. To'g'ri, qizim yaxshi ko'rar ekansiz, lekin bitta almashtirib yuboradigan jinni emasmiz-ku. 20 yil katta qilgan qizimmi? Bersani qizingni manaqa shirin bolaga beribsizlar. Qaydan oldingiz o'yi? O'chira o'zingni. Qaydan oldingiz o'yi? Kadastri chiqqan, под ключ holatda Yangi Namangan shaharchasi ijoz uylardan oldim. 48 kvadratdan 71 kvadratgacha. Subsidiya xabarnomasi borlar ham olsa bo'laveradi. Bolalar maydonchasi, парковка, lift 24 ga 7 ishlaydi. Podyezdi o'ta ideal holatda remont qilib qo'yishgan. Xonadonlarni бытовой texnika bilan topshirishadi. Menga qara, hech qanaqa qiz berilmadi. Uyingiz boshingizda qolsin, tushundingizmi? O'chira o'zingni. Menga qara. Nima qilganingiz bu? Bitta odamga o'zi qizingizni almashtirib. Voy, baribir qizimizni uzatamiz-ku. Uzatsa mashina qilib qolib uzatamizda. Ammo yaxshi ko'rar ammo. Bitta mashina olsa bo'ldi, mashina oldirib turamiz. Gentra, Gentra, Gentra. O'zingni bosib ol, kuyovimga Gentra oldirishim qo'yadi. Kuyov, yoqdimi? Qorashdan, Gentra qorashdan, Yala qorashdan beray menga. Dilab akam bilan dedon yalaq ekan-ku. Umrim yemasa bo'ldi bular. Yeah. Welcome to Namangan. Welcome to Zapar. Yes. Your name is My name is Jackson. Jackson. Yes. Jackson xush kelibsin. Go. Go. Men o'zbekcha bilaman. Серьезный. O'zbekchani yaxshi bilaman. Ishimiz unda oson bitadi, zo'r bo'ladi. Iya, yangi maymun keldimi? Voy, maymun emas bu, chet ellar mutaxassis olib kelganman hayvonlarga qaraganda. Good, O'zbekcha biladi, ya. Good. Bu kishi hayvonlarimizni urib-urib katta qilganlar mana shular. Ha, good, good. Manchi. Endi bitta narsani to'g'ri tushuning. Hamma narsa ham abadiy emas. Not for, not for. No, no. Bu harom sahroda 10 kun qolib ketib tuya mingan ekan bu, aytish bo'yicha. Ha, mana 20 kun och qolib ketganman. Turganman-ku. Baribir u sahro boshqa gapda, sahro. Bambi, yes, Bambi. Yes. Bambi, Bambi. Ko'rdingizmi, qo'lidan yetdi buni. Tilini biladi. Ha, meni ham qo'limdan yirdi. Siz buni Bambi dedi. Siz nima derdingiz? Achani derdingiz. Chaqiradi. Wow, qanday joy bro? Bro, bu To'raqo'rg'ondagi favvora oilaviy dam olish maskani. Bu yerda 60 xildan ziyod hayvonlarimiz bor. Buni ustiga ichkarisida o'zini istirohat bog'i bor. Oilaviy kelib o'tirib maza qilib tanovul qilganda milliy Yevropa taomlarimiz bor. Как раз bizda gullar bayrami bilan hayit yaqinda bizda. O'shani odamlar kelib maza qilib dam olib ketishi mumkin. Good, Chaqirdim shani. good. Ey, Namanganda hamma biladi-ku. Bu firibgar Efrisga aldanmang. Jara-jara pulingizni oladi ketadi uyga. Zimbabvega ketadi bu. Yo'q, adashib aytvordilar. Men не мошенник. Yo'q, ishonaman, sizga ishonaman. Hech qanday qancha yilga pul berarsan? Da. Uradimi seni? Rostdan uradimi? What the Bir marta suv bergan tepuvdim, mana bir marta tepuvdim. Hayvon-ku bu. Ko'rsin nimaga almashtiribdi odamni. Gazol ekan-ku bu. Suv beradimi? Suv bermaydimi? Suv ham bermaydi, bro. Yuring, yuring, yurib turing. Hech qanday Maruga ham pul berarsan. Chicho'ri sizning cho'kingiz. Bu meni eng yaxshi ko'rgan qushim bo'ladi. Bak, ismi Xo'ja. Chiroyli qarasiz lekin mana shunga. Bo'ldi, 5000 dollar bo'ladi. Man managa burgut tutsam, man pul bermay. Ne? Kalla bilan churvor degan boshlig'i yaxshi ko'rgan tutisi edi. Nima qilyapsiz men yaxshi ko'rgan qushimni? Xo'ja aka, o'zingiz yaxshi ekansiz. Kechirasiz, lekin dilingiz og'ritgan bo'lsam, ha. Man bilaman, boqishni bilaman man. Xo'ja aka, 5000 dan oylik qo'shib beraman. O'zingiz chiroyli qarang. Bo'ldi, o'zim qarayman. Qarang mana kishiga. Qo'yvoringlar meni, qo'yvoringlar. Voy, boshliq sanga pul tikib, Zimbabvedan biletga safar olib kelganlar. Oqlab berasan. Kelinglar mana gorillar erkak keldi. Gorilla? Qo'yvor. Yoshlikdagi oshnalarim, yoshlikdagi oshnalarim. Mehnatkash do'stim. Bora bo'lsa yangi olibsiz. Ha, rahmat, rahmat. Oq bo'lsam bosyapti. Voy, bu dunyoda chimaliq dam olmaydi, mana shu oshnam dam olmaydi. Qara, uyini dang'illama qilib qurdi-ya. Oshna, rahmat, rahmat. Nima qilib turibsan meni? Biz ham bekorchilik bir aylanaylik deymiz, boshlanamiz yo'q o'shanga. Mana ham boshni aylanamiz bugun. Madam olaman как раз ishdan. Ye, bo'shmi degan o'sha? Ha? Chiqini. Ma qanaqa tilla bo'ladi? Shogirdga tushaylik deganman man. Chiq. Voy, Sergosh nima yedim man hozir? Oshna har kuni yeydigan osh yeydi, mana shu oddiy osh-ku. Boshqa nimaga boshqa tuylar aytaman, Husniddin Abidni-ku. Bu iflosga ataylab chiroyli, yaxshi stansiya berishdi deb. Voy, voy, voy. Ustidan qotgan non bersam, man maza qilib yeyveraman. Shirinda. Yana yesana, aytaman. Rahmat. Hamma taniydi, buni qarang. Okey, assalomu alaykum. Boshliq ham tanika. Ana shunaqa qilib ishlab yuribman, oshna, hammasi yaxshi. Oshna, sen o'zi yoshlikdan tayin eding. Tishlagan joting uzarding-da, bilardim man. Yelkani ham tishlab uza. Havo yomon issiq bo'libdi, suv papchiq. Oshna, uzoq olib chiqsam, bezgaz olib chiqaman. Ammo haqiqat- Suv bilmayman, farqiga bormayman. Didi bor odam olib chiqsin. Husni zo'r biladi. Yuzdagidan yaxshi. Didi bor-da. Juda. Man o'zi olib chiqaman uni. Ha, qimmatroq odam. Hamma tanigan ekan buni. Hamma taniydi, shahar taniydi meni oshnamni. Bir saming yo'qku, qayerda suv Qanda bormi? Jinni sigaret chekib turib ikkita olib. Baribir daraja gapiraganda u. Yoshlikda ham kuchli bo'lgan. Kuchliligi bilib, oshna, bu o'zingga ep ko'rma. Ikkita botla o'ynadi. Ha, bo'ldi. Bu kishi baribir botla. Kirishda shirinlik ko'ruvdim, sal ko'zim o'tgandan bo'ldi. Bekor o'tirma, yeb o'tir, oshna, olib kelib Ha, bo'ldi, o'zi olib kelaman. Sizlarga ham olib kelaman. Mayli. O'ynamiz. Ko'nman. Qo'y bitta batay. Ana shunaqa yesam bo'lib turadi endi. Bo'ladi, bo'ladi. Uloq miya qizib bo'ldi, oshna. Nimaga? O'z biloldan bo'yishini so'rasam, bermayman deydi. Bu so'rama, pakanada, avy. Manda bo'shdan bo'lganda berardim sana. Berarmidi? Berardim. Erkak o'zi shunaqa o'yladida, мужик bolalar. Mana oshna. Ishingni bajara olsang, bemalol oshna. Baribir Husnni ijralib turadi baribir. Ko'rgani bolasida bu. Yurishini qara bu. Iiii. Yo'q, Husnida shunaqangi zo'r bola ekan, oshna. Kibri yo'q, voy, shahar taniydi oshnamni. Qara, hech kim bilmagandek turibdi bu pulli ko'pligini. Oy, nima qilib qo'yding mashinani? Ha? Nima qilib qo'yding? Voy, kibrlanma, mingcha sal qirib keldi. Qo'lni bundoq qilib ham gapiraver, bir dedomlarga nima deyman ama? Men aytdim, maqtamayli, mana shuni dedim. Maqtamayli, undan bosdi maqtayli, yur. Bilollar yaxshi bilma. O'zi taomini bekorga aytmagan ekan. Ming martalab yaxshilik qilib, bir marta yomonlik qilsam, ko'zing ko'r bo'ladi degandilar. Qildirib beraman, deydi, qildirib beraman. Ol, birovingdan ol bor, biroving bekorga bermas ekan. 300 grammdan oshmasin, 350 gramm bo'lsa menga ziyon, убытка. Mani bu ertaga to'yga заказ olma, iltimos. Men qizim bilan ko'rishaman. Ey, men to'yga заказ olib bo'lganman aka. Qizingiz ustimi nima? Islom встреча kelmasan ham uchrashishing bor hali, uchrashishing bor, Islom. Voy, bo'pti, bor, kechasi bilan ishlab ber, boraverasan aytdilar. Bo'ldi, kechasi. Manam kecha ishlaman, pul qo'shib berasiz. Sanga qo'shib beraman, sanga отстой qo'shib beraman. 320 qilgansan Islom, ziyonga убытка ku manga uka. Islom nima qilgani bu? Mari bu oldin o'zingni yo'qotib qo'ysan, endi o'g'li bir-biriga поддержка deb o'ylaydi. Aka, ataylab gapirdim-ku, man sizni hamma joyda поддержка qilganman. Unaqa qilmagin, Islom. Baxtli bo'ling. Suydi yurak, kuydi dil, ko'zim yoshlab qolaman. Jonim buyun alamdan, otash bo'lib yonaman. Suydi yurak, kuydi dil, ko'zim yoshlab qolaman. Jonim bugun alam. Hali gongga nima bo'ldi? Qizlarni bo'rtib berib yubordi u kishi. Cho'fordi, nagin. Babachoq o'lgan bolaga o'xshab qoldi. Xayr deyman, xayr. Husni aka, baribir ovqatlanmagansiz aka. Men sizga MRF chef lavshalarni olib keldim. Bu ot go'shtligi sizga quvvat bo'ladi. Xohlasangiz ichkarida индейка ligi bor, и сыр ligi bor. Mana shu quvvat bo'ladigandan yeringiz hamma do'konlarda bor, bilasiz-ku o'zi. Rahmat, rahmat. Nima, yig'ilsan? Achamga rahmat deysizmi? Ketdi. Bir yil bo'libdi o'tganlarga. Erkak bo'chi bunda qo'lga ol o'zingni. Qo'lga ol. Bo'la qoling, oyoqdamiz aka. Olmani, non bormi? Yo'q, aka, non bormi? Yo'q. Yo'q, no, aka. Chiroyli gapir-ku o'shani. Hop. Non ham yo'q, guling ham yo'q. Uyga borib dam olib kelmasam bo'lmaydi shekilli. Bari boka, man ketdim, ertaga kelaman. Ertaga dam olaman devding-ku. Ertaga ishlarkanman. Balki uyg'onmasligim ham mumkin. Alo. Ha, ko'k do'ppili bo'lamanmi? Tekshita nomeri bor. Rostdan hech ko'rib qoldingizmi? Tekshita oldingiz nomerim. Ha, ertaga ko'rishamiz, vaqtim bor ertaga как раз. Xo'p, xo'p. Mari boka, o'ng qo'l desangiz, kechasi bilan o'ng qo'l yopamiz. Ertaga dam oladigan bo'lib qoldi. Siz gulingni yaxshi ko'rardingiz-ku. Ha, bo'lmadi endi u. Boshqasini topdim man. Harom. Qizni tomdan tashlaydi. Sen sassiq muhabbating zo'r uka. Hammani sen mashina ishlayverib qo'y. Soy un raro que me gusta lo mejor.